O'zmit kombinat aksiyadorlik jamiyatida bugungi kunda 10 mingdan ortiq ishchi mehnat qilmoqda. Shulardan 3 mingga yaqinini yoshlar tashkil qiladi. Davlat rahbarining tegishli farmoniga asosan kombinatda yoshlar yetakchilari kengashi raisi lavozimi hamda kombinatning har bir tarkibiy bo'linmalarida yoshlar yetakchilari kengashlari tashkil etildi. Kombinat vakillari ishtirokida o'tkazilgan matbuot anjumanida kombinatda yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar muhokama qilindi. Kombinat vakillarining aytishicha, yosh mutaxassislarni qo'llab-quvvatlash maqsadida birinchi marta oila qurayotgan hamda farzandli bo'lgan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun kombinat hisobidan alohida moddiy yordam mablag'i ajratiladi. Bundan tashqari, yosh xodimlarning ijodiy salohiyatini rivojlantirish maqsadida turli tanlovlar ham o'tkaziladi. Yoshlarimizni kasblardan kelib chiqqan holda turli tanlovlar o'tkazib kelyapmiz. Jumladan, bulardan demak sanab o'tadigan bo'lsak, mana shu paytgacha, demak, bugungi kun hisobiga aytaylik, eng mohir yosh toker, eng iqtidorli yosh metallurg, eng mahoratli yosh payvandchi hamda kabi kasb mahorat tanlovlari. Bundan tashqari, zakovat intellektual o'yinlari, boshqaruv raisi kubiga mini futbol musobaqasi, bularni hammasi bugungi kunda yoshlarimizga bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishga, demak, xizmat qilmoqda. Shu bilan birga kombinatda ishlovchi yosh oilalar ipoteka kreditlari asosida uy olganda kreditlarning boshlang'ich to'lovi xodim oylik ish haqidan foizsiz to'lashga imkoniyat mavjud. Anjumanda oliygohlarga kombinat ish stajiga ega bo'lgan suhbat asosida o'qishga qabul qilingan talabalar ham borligi ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019 yil 17 iyundagi 4359 sonli qarori bor. Mana shu qaror asosida O'zmit kombinat aksiyadorlik jamiyatida kamida 5 yil ish stajiga ega bo'lgan ish xodimlarining 72 nafari 2019-20 o'quv yilida, 85 nafari 2020-21 o'quv yilida respublika oliy ta'lim muassasalarining sirtqi shakliga suhbat natijalari asosida o'qishga qabul qilinishdi. O'qishga kirgan bu abituriyentlarning 130 nafari yoshlar hisoblanadi va bu o'qishga qabul qilingan kombinat xodimlarining 86% ini tashkil etadi.